Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizda imtiyozxo'r monopolist o'zbekistonliklarni kulguga qoldirayotgani alamli. Kusherbayev, Uzauto Motors haqida. Rossiya O'zbekiston bilan aviareyslar sonini ko'paytirmoqda. Majburiy ijro byurosi Uzauto Motorsdan 257 million so'm boj undirdi. Andijonda maktab o'quvchilari o'rtasida pichoqbozlik sodir bo'ldi. Taliban IŞİD'nin 3 nafar jangchisini o'ldirdi. Surxondaryoda 7 yoshli qizaloq onasining e'tiborsizligi tufayli vafot etdi. Raqib sifatida bitta Shavkat Mirziyoyevni ko'raman. Alisher Qodirov. Tezlikni oshirganlik uchun jarima miqdori kamaytirilishi mumkin. Majburiy ijro byurosi Uzauto Motorsdan 257 million so'm boj undirdi. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi Uzauto Motors aksiyadorlik jamiyatidan 250 million so'mdan ortiq bojni davlat budjetiga undirdi. Bu haqda byuro matbuot xizmati qalampir .uz'ga ma'lum qildi. Majburiy ijro byurosi Asaka tuman bo'limi ish yurituviga Toshkent shahar sudining joriy yil 13 avgustdagi qaroriga ko'ra Uzauto Motors aksiyadorlik jamiyatidan respublika budjetida 257 million 679 ming 319 so'm davlat boji undirilishi ko'rsatilgan ijro varaqasi kelib tushgan. Olib borilgan ijro harakatlari natijasida qo'shma korxona tomonidan respublika budjetiga 257 million 679 ming 319 so'm mablag' undirilishi ta'minlangan. Qayd etilishicha, kelgusida mazkur pullarning ma'lum bir qismi temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash uchun yo'naltiriladi. Andijonda maktab o'quvchilari o'rtasida pichoqbozlik sodir bo'ldi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lumot berishicha, joriy yilning 22 sentyabr kuni soat 13:20 da M ismli yigit shahardagi 2 sonli maktabi oldida 3 nafar tanishi bilan ko'rishgan. Shundan so'ng gaplashib olish maqsadida kafe yoniga borgan. U yerda o'zaro kelishmovchilik sababli yigitlar o'rtasida janjal yuzaga kelgan. Janjal vaqtida M yonidagi yig'ma pichoq bilan 3 nafar tengdoshiga tan jarohati yetkazgan. Ikki oshnam bilan hazillashayotganimda qolganlari kelib, "Sen bizni ham gapiryapsan" deb urushib ketdi, deydi aybdor yigit. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 277-chi moddasi bezorilik 3-chi qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Taliban IŞİD'nin 3 nafar jangchisini o'ldirdi. Taliban harakati jangarilari tomonidan IŞİD terroristik guruhining 3 nafar jangchisi o'ldirildi. Bu haqida Bakhtar agentligi xabar bermoqda. Ma'lum bo'lishicha, Jalolobod viloyatining Oxunzoda kvartalida toliblar IŞİD'ning 3 nafar jangchisini yo'q qilishgan. Ta'kidlab o'tish joiz, avvalroq Taliban harakati matbuot kotibi Zabihulloh Mujohid Afg'onistonda IŞİD terrorchilik harakatiga butunlay chek qo'yilishi haqida aytgandi. Bundan avvalroq IŞİD Qobul aeroportida sodir etilgan terakt bilan AQShga emas, balki Talibonga qarshi chiqqanligi haqida aytilgandi. Jang murosasiz, agar chindan ham aeroportda IŞİD bo'lganida u AQShga emas, balki Talibonga qarshi kurashgan. Chunki Taliban Afg'oniston uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olgan. Taliban Afg'onistonda teraktlar takrorlanmasligi uchun IŞİD'ga qarshi qattiq choralarni ko'rgan. Hozirda Malayziya fuqarosi bo'lgan 2 jangari hibsga olingan, dedi Rossiyaning Qobuldagi elchisi Dmitriy Jirnov. Bilishimcha, bugun Taliban e'lon qilinganidek Malayziyaning 2 fuqarosini hibsga olgan. Ular endi IŞİD jangarlariga shafqat qilmaydilar, deb qo'shimcha qildi Jirnov. Surxondaryoda 7 yoshli qizaloq onasi ning e'tiborsizligi tufayli vafot etdi. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida 7 yoshli qizaloq onasining e'tiborsizligi va haydovchining xatosi tufayli yorug' olamni tark etdi. Joriy yilning 18 sentyabr kuni soat taxminan 15:00 larda Oltinsoy tumani hududidan o'tgan 4D100 avtomobil yo'lining 155 kilometrida Denov Oltinsoy yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan avtobus yo'lovchi tushirgan voyaga yetmagan 2014 yilda tug'ilgan qizaloq onasi bilan tushib avtobusning orqa tomonidan yo'lni kesib turgan vaqtda Nexia 3 mashinasi urib yuborgan. Natijada qizaloq olgan tan jarohatlaridan keyin vafot etgan. Ushbu yo'l transport hodisasi o'rganib chiqilganida yo'lda yo'l belgilari va chiziqlari mavjud bo'lgan va yo'l transport hodisasi onasining e'tiborsizligi va haydovchining tezlikni oshirgani sababli
vujudga kelgan. Achinarli tomoni endigina 1-sinfga borgan qizaloqning vafot etishidan bir kun oldin tug'ilgan kuni bo'lgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Namangan viloyatida 3-sinf o'quvchisi va Andijonda 2 nafar qiz yo'l transport hodisasi qurboniga aylangandi. Raqib sifatida bitta Shavkat Mirziyoyevni ko'raman. Alisher Qodirov, Milliy tiklanish partiyasidan prezidentlikka nomzod sifatida tasdiqlangan Alisher Qodirov jizzaxlik saylovchilar bilan uchrashuvda O'zbekistonning amaldagi prezidenti, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan nomzodi tasdiqlangan Shavkat Mirziyoyevni raqib sifatida ko'rishini ma'lum qildi. Raqib sifatida bitta Shavkat Mirziyoyevni ko'raman. Qolgan partiyalar nomzodlarini o'ylaymanki, xalqimiz joyiga o'tkazib qo'yadi, deydi Qodirov. Qodirovning aytishicha, hozirda O'zbekistonda o'qishga kirish qiyin, bitirish oson tizimi tubdan o'zgarsa, kutilgan natijalar erishiladi. Oliygohlar kelajakni ham iqtisodiy, ham ma'naviy rivojlantirish drayveri bo'lishi kerak. Oliy ta'lim muassasalari bolalarimizga professional bilimlarni bera olishi kerak. Lekin bugungi kunga o'xshab, oliy ta'lim muassasalari faqatgina vazirlik qo'ygan talablarni bajarishga harakat qiladigan bo'lsa, ya'ni bozor talablarga javob bermasa, raqobatdosh bo'la olmaydi, deb qo'shimcha qildi Alisher Qodirov. Tezlikni oshirganlik uchun jarima miqdori kamaytirilishi mumkin. Bu haqida Oliy Majlis Qonunchilik palatasi matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, kuni kecha O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi yig'ilishida O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonuni loyihasi birinchi o'qishda muhokama qilindi. Ushbu qonun loyihasida fuqarolarning e'tirozlariga sabab bo'layotgan ayrim huquqbuzarliklar uchun jarimalar miqdori pasaytirilgani aytilmoqda. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasining bir guruh deputatlaridan iborat ishchi guruhi tomonidan avtotransport vositalarini boshqarishda yo'llarda belgilangan tezlikka rioya etishini, radarlar, shuningdek statsionar va ko'chma maxsus texnika vositalaridan foydalangan holda nazorat qilinishi o'rnatilganida fuqarolarimiz tomonidan qo'llanilayotgan jarimalar yuqori ekanligi bo'yicha haqli e'tirozlar bildirilgan. Shundan kelib chiqib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 12.83 moddasi 2 qismi sanksiyasidagi jarima miqdorini bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari qilib, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari qilib belgilash bo'yicha taklif bildirilgan. Shuningdek, jarimalar aholining real daromadlaridan kelib chiqib belgilanishi bo'yicha yana bir qator takliflar berib o'tilgan. Rossiya O'zbekiston bilan aviareyslar sonini ko'paytirmoqda. 5 oktyabrdan boshlab Moskva-Toshkent yo'nalishi bo'yicha muntazam parvozlar soni haftasiga 4 ko'paytirilmoqda. Hozirda Aeroflot bu yo'nalish bo'yicha haftasiga 2 reyslarni amalga oshirmoqda. Bundan tashqari quyidagi yo'nalishlari bo'yicha yangi reyslar yo'lga qo'yilmoqda. Haftasiga 2 marta Moskva-Buxoro, Moskva-Samarqand. Haftasiga 1 marta Moskva-Urganch, Moskva-Namangan, Moskva-Farg'ona, Moskva-Andijon, Moskva-Termiz. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati Mustaqillik bayrami munosabati bilan 1 sentyabrdan 5 sentyabrga qadar O'zbekiston bo'ylab amalga oshirilayotgan ichki reyslar aviachiptalariga 30%dan 50%gacha chegirma qilgan edi. Imtiyozxo'r monopolist o'zbekistonliklarni kulguga qoldirayotgani alamli. Kusherbayev, Uzauto Motors haqida. Avvalroq Qozog'istondagi telekanal O'zbekiston avtomobil sozligida Uzauto Motors aksiyadorlik jamiyatining monopoliyasi o'rnatilganiga bag'ishlangan lavha tayyorlagani haqida xabar bergandik. Unda oldindan pulini to'lab qo'yib avtomobilini ola olmayotgan o'zbekistonliklar safi 30 mingdan ortgani aytilib, ko'chalardagi mashinalarning aksari deyarli barchasi Chevrolet ekani kulgu ostiga olingan. O'zbekiston Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev Qozog'iston telekanali Uzauto Motors monopoliyasi ustidan kulganiga munosabat bildirdi. Mamlakat ichida hurmati deyarli qolmagan monopolistdan xalqqa foyda yo'qligi allaqachon ma'lum bo'lgan. Hatto prezident Shavkat Mirziyoyev ham bu haqida aytib o'tgan. Shuncha zarari yetmagandek ushbu imtiyozxo'r monopolistning xalqaro hamjamiyat va xorijda ham misqollab yig'ilgan mamlakat obro'si, imijini tushirib o'zbekistonliklarni boshqa xalqlar oldida kulguga qoldirayotgani alamli, deydi deputat. Kusherbayev haqini to'lab avtomobilni ololmayotgan iste'molchilarga avtomobil yetkazib berish imkoniyati yo'q bo'lsa, ayni vaqtda xorij avtomobillariga nisbatan bojlarni tushirish eng to'g'ri yo'l ekanini ta'kidlagan. Buni hukumatdagi amaldor va mutaxassislar qo'llab-quvvatlashlari kerak.